Nargiz opa, o'qishdan charchamas ekansiz-da, borib. Qarang. Dissertatsiya yoqlashimiz kerak. Dissertatsiya, o'shanga ma'lumot yig'yapman. Aybdorlik hissi bo'yicha. Nima yangiliklarni o'rgandingiz? Qanaqa ma'lumotlar bor ekan sizga? Menda aybdorlik hissidan xalos bo'lish metodikasi bor. Bu mualliflik metodikam 5 qadam deb nomlanadi. O'sha metodikamni ilmiy tomonlama tasdiqlamoqchiman. Fan tomonlama tasdiqlamoqchiman. Shuning uchun tadqiqotlar o'tkazish uchun juda ham ko'p ma'lumot berishim kerak, axborotni o'rganishim kerak va agar bu tasdiqlansa, balki keyinchalik bir alohida ilm fan tomonlama tasdiqlangan metodikaga aylanadi. Shuning uchun ishlayapman. Nargiz opa, sizga nima motivatsiya beradi? Qarang. Juda ham hayotingizda katta o'zgarishlar, ofis, hamma narsa, lekin o'zingizni tutib turishingizga. Menga eng katta motivatsiya beradigan narsa bu dunyo qachonlardir hammasi tugab qolishi. Har qanday vaqtda mana shu narsa hammasi tugab qolishi mumkin bir lahzada. Mana shu tugab qolmasidan nimadir qilishga ulgurish kerak. Shu meni eng katta motivatsiyam. Qachonlardir mana shu dunyo tugaydi. Shu hayot tugaydi. Siz nimalar bilan bandsiz deb nimadirlar devaring? Sizlarga nima motivatsiya beradi?